Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun yana men Feruza sizlar bilan birgaman. Azizlarim, bugun yana sizlar bilan o'sha jajji ulitkalarim haqida gaplashamiz. Bugun ulitkalarimizni o'sha oxirgi postlarimda, ya'ni oxirgi videolarimda qo'ygan ulitkalarni ancha katta bo'lgan variantini qo'yib olaman. Bugungi kunga kelib, mana ulitkalarimizni 4-4.5 sm yaqin bo'lib qolishdi. Mana juda ham chiroyli o'sishyapti. Mana bugun ikkinchi marta cho'miltirishim. Bu ulitkalarni shu haqida mana bugun sizlarga ozroq tushuncha berib ketaman. Mana hamma ulitkalarim juda ham sog'lom, aktivni. Bilasizlar, ulitkalar tepadan oqib turadigan va pastdan chiqib keladigan suvda cho'milishadi. Ya'ni ularni suvda bo'ktirib qo'ymaymiz. Va tepa qismidan suv, ya'ni mana bu teshik qismiga suv kirgizmaslikka harakat qilamiz. Hozir ulitkalarimizni cho'miltirib olamiz. Iliq suvda. Hozir qo'limizdan kelguncha bilib olishimiz kerak, iliq suvda cho'miltirishimiz kerak. Juda sovuq emas, juda issiq suv emas. Iliq suvda cho'miltirishga harakat qilamiz. Ulitkalar juda ham suv yaxshi ko'rishadi, bilasizlar. Har kuni cho'miltirardik, lekin hozirgi anaqada endi boqish usullarini ancha-muncha o'rganib, tajribadan o'tkazgan holda yangi usullarga o'tib olsa, ya'ni ulitkalarni iloji boricha kamroq cho'miltirishga harakat qilamiz. Agar ulitkalar kasal bo'lib, kasallanib qoladigan bo'lsa, faqatgina iliq suvda mana qo'llaringizga olib ozroq cho'miltirib, yana konteynerga solib qo'yishlar maslahat beraman. Kirgan danaqalari chiqib ketadi, kasalliklari. Ya'ni ulitkalar kimsa dimlangan bo'lsa, toshidan suv kirib qolyaptida, mana bu teshigidan. Ichida suv dimlanib qoladi. Dimlanish natijasida ulitka toshini ichiga kirib ketadi. Shuni oldini olish uchun biz ulitkalarni gazga faqat qo'limizda ozroq cho'miltirib toshdan suv quyib, ya'ni anaqasiga konteynerga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Agar ulitkalarga suv kirib ketgan bo'lsa, mabodo bilsanglar, sezib qolsanglar, oldingi videolarimda ham ko'rsatganman, ulitkani faqatgina mana shu tarzda ushlab turasiz. Shu tarzda ushlab tursanglar, havo oladi, ochiladi teshigi, ochilganda ochiladi. Tepaga qilganingizda mana orqasidagi qushqasiga suv o'sha teshikdan tushib ketadi. Bu ulitkalar shunaqa jiddiy shikast yemaydi. Hozir hamma ulitkalarim juda ham aktivni. Buni onalarini mana tepaga qo'yib qo'ydim, yuvintirib cho'miltirib. Bilasizlar, panterkalarni juda ham badani chiroyli bo'ladi. Ko'rsanglar bo'ladi mana. Juda ham chiroyli badanlari. Mana ozroq cho'miltirib. Keyin bilan konteynerga joylashimiz kerak bo'ladi. Mana cho'milib olishdi maza qilib. Ana endi bularni konteynerimizga ko'chiramiz. Ozroq torfim qolmaganligi uchun, shuning uchun bugun 1-2-3 kunga matka o'tkazaman. Har doim qolib ketmaydi, ya'ni 2-3 kundan keyin yana torf solib o'tkazaman. Bugun shu matdan foydalanaman, ya'ni oldindan boqqanmiz bu matda. Bu ham juda ham yaxshi. Hozirroq suv sepib olamiz matga. Keyin ulitkalarimizni joylaymiz. Shikast yetkazmasdan, o'sayotgan joylarga tegmasdan, iloji bo'lsa ehtiyot qilib joylaymiz. Ulitkalar shu o'sayotgan paytda agar o'sha toshlari sinib qoladigan bo'lsa, bilasizlar, ustiga qavat-qavat anaqa tushib qoladi. Ya'ni yo'l-yo'l iz tushadi, ya'ni qavarib qoladi. Bu degani yo ishlatilganga o'xshab qoladi,
va juda xunuk ko'rinish beradi. Salliq o'smaydi ularga. Har bitta ushlab mana shudan sindirib qo'yadigan bo'lsanglar, bu tagi naqa tushadi. Qavat-qavat yo'l tushadi. O'sha bu yo'l ju uringanligini, ulitkani uringanligini bildiradi. Xo'p, keyingi anaqaga o'tkazadigan paytimda, torfga o'tkazadigan paytimda albatta bu litkalarni boshqa konteynerga ko'chiraman, chunki bu litkalar уже bu konteynerda o'sa olmaydi. Ya'ni kattalashishga juda ham qiyin, erkin harakat qilasha olmaydi, shuning uchun boshqa konteynerga ko'chiramiz. Faqatgina уже yengil torf olib kelganimda albatta ko'chiraman. Bugun mana iceberg karomdan foydalandik. Iceberg karomdan juda ham yaxshi qo'shadi. Ikkalamizni uchun mana ustki qismiga qo'yib, ustidan kaltsiy sep beramiz. Bilasizlar, kaltsiy albatta ulitkalar uchun juda ham muhim narsa, ya'ni oziqa hisoblanadi. Ulitkalarimiz shu kaltsiylarni yeb, ham o'zini rakushkasini ya'ni mustahkamlaydi va sizni yuzingizga chiqarib beradigan ya'ni vitaminlarga shu sabab bo'ladi. Albatta bo'g'in og'riqlariga, tizzalarni og'riqlariga albatta shundan ishlatishyapti, ulitkalar qo'shyapti. Bu ulitkalar shu kalsiylarni yegandan keyin juda ham yaxshi slizlarni chiqarib, foydali effektlarni ko'rsatyapti. Mana sal turib qolsa ulitkalarimiz juda ham mazza qilib bu oziqani yeyishadi, уже kirishib ketishgan yeyishga. Endi qopqog'ini yopamiz. Birinchi bo'lib o'sha chetlariga har kuni suv sepish esdan chiqmasin. Ikki mahal suv sepib turasizlar. Qurib qolmasin. Sog'lom o'stirishga harakat qilinglar. Shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi azizlarim. Sizlarga yoqadigan bo'lsa, like va podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Sizlarga yanada yangi videolar chiqarishga harakat qilaman. Savol va takliflaringiz bo'lsa, albatta kommentariyaga yozishni xohlardim. O'sha yerda sizlarga javob beraman. Sizlar bilan Feruza bo'ldi. Yoqadigan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Xayr, salomat bo'linglar.